Assalomu alaykum hammaga. Radiator chiska apparatini qanday ishlatish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Kechagit bo'lib suvni ol. Birinchi quyganimiz ximiyasini zapravka qilamiz. Hozir biz oddiy suv quyapmiz. Suv to'ldirib quyib orasida va shu ichida tenti bor ko'mish kerak. Biz bu yerni ulab tayyorlab olganmiz mana. Bu yer mashina yo'qligi uchun biz mashina pechkasini urib olganmiz. Birinchi o'rinda tenti bo'ladi. Tentini yoqib gradusini ko'tarib olamiz. Undan keyin ko'tarilgandan keyin mana motorining ключатори bo'ladi. Shuni qo'shamiz. Hozir qo'shishni boshladik. Boshlarni oddiy suvda chiqayotgan holatiga mana. Keyin mana o kranilari bor. Bular nima vazifani bajaradi? Bular suv aylanayotgan suvda hozir mana mononisidan chiqayotgan bo'lsa, bundan qaytib kirib ketadi. Bu kranil o'zgartirsa, o'rni almashadi. Teskari qilinsa, bundan chiqish to'xtab turib, qaytib kiradigan bo'ladi. Mana shu holatda ishlanadi. Keyin apparatning o'zi hamma yo'g'i yuvib bo'lgandan keyin kompressor ulanadigan joyi bor. Kompressor pechkani yuvib bo'lganingizdan keyin ichida qolib ketgan suvlarni chiqarib olish uchun kompressor ishlatiladi. Unda biz ключатор motorlarini hamma yo'g'ini o'chiramiz. Orqa mana yerda bir dona kirandigi bor. Shuni bekitib turib, kompressor shilangkasini sekin ochamiz. Sekin ochsak chiqib keladi mana suvlar. Keyin yana kompressor bilan qo'shib yuvadigan holatni ham qilsa bo'ladi buni. Yoqib olgandan keyin suv aylanishni boshlagandan keyin kompressorda mana yerda kranligi bor. Shunda ozgina ochib qo'yiladi. Ozgina ochib qo'ysa, mana bu yerda napor yana kuchayadi. Mana bosim bilan ishlaydigan bo'ladi. Davleniya bilan urib ishlaydigan bo'ladi. Ikki xil rejimda ishlaydi. Kompressorni bekitib qo'ysanglar, bir xilda ishlaydigan bo'ladi. Bir xilda ishlab turadi. Kompressorni qo'shganinglarda udar bilan ishlaydigan bo'ladi. Kompressor qo'shyapmiz, mana udar bilan ishlaydi. Mana bu yog'i shlankalar qimirlab, xuddi kachirday bosimda singari ishlaydigan bo'ladi. Mana apparatimiz ishlash jarayoni. Ichidagi chiqolmagan axlatlarni ham chiqarib beradi. Hamma yo'lni o'chirib, yuvib bo'lganinglardan keyin mana bu kranligi bor. Bu silib oxirida apparat ichidagi ximiyalarni to'kib tashlash uchun, yana chayqab olish uchun qo'yilgan kranlik bu. Mana to'kiladi. Shunday ishlanadi. Agar yana ishlatishni tushunmasanglar, aloqaga chiqsanglar, o'zimiz o'rgatib qo'yamiz.